Qozog'istonda musobaqa bo'ldi. Shunda birinchi o'rinni oldik. O'zbekiston chempionatiga tayyorgarlikni boshladik. O'zbekistonda chempion bo'lishga keldik. Yo'l bo'ldi musobaqa. Qoraqalpog'iston chempionati bo'ldi. Qoraqalpog'iston chempionatida birinchi o'rinni olib keldik. Hamma terma jamoa qilib Nukusdan, Qo'rg'ondan, Kegildan, hamma tumanlardan zbor qilib shu musobaqaga keldik Toshkentga. Xudo xolasa shu yaxshi niyat qilib chempion bo'lishga keldik. Xudo xolasa. Tayyorgarlik jarayoni musobaqagacha 7 kun biz Qo'rg'ondarol tumanida trenirovka qildik. 7 kun tinmasdan ertalab shu abedgacha, abeddan keyin shu turlardan polni весь день ana qildik, trenirovka qildik. Musobaqadan qatnashish maqsadimiz albatta bu chempion bo'lish. Oldimizga katta maqsadlar qo'yganmiz. Mana birinchi o'yinda hozir Qoraqalpog'iston bilan o'yinimiz bo'ldi. 4-2 ga biz g'alaba qozondik. Xudoga shukr. Hozirgi o'yinga 0-0 o'ynayapmiz. Nasib etamiz. Boshqa komandalar deb YouTube chempion bo'ldik. Hammasi trenirovkada zo'r. Tayyorgarlik ham yaxshi bo'ldi musobaqaga. O'zimiz Surxondaryo viloyatidagi jamoalar bilan o'ynab, shu yerda birinchi o'rinni olib, bu yerga keldik. Toshkent shahriga. Musobaqaga qo'yilgan maqsad qanaqa? Bu musobaqada biz kuchli tayyorgarlik ko'rdik. Buxoro viloyatidagi biz yutamiz. Bu musobaqaga bizning maqsadimiz birinchi maqsadimiz chempion bo'lish, Qo'rg'ondarga chiqamiz Asbob xolasa. Eng birinchi oldimizga qo'ygan maqsad trenerimiz Anvar Bog'xonga bizni futbolist qilish ham o'zimizning maqsadimiz. Masalan,